Assalomu alaykum, hurmatli xaridorlar, yaqinlarim. Mana bunaqa тройка спортивка miz judayam chiroyli, uzunligi ham yaxshi. Futbolka, shim, ветровка si ustida, kapshonli. Razmerlari 36, 38, 40 razmerlari bor. Bir razmerini, 42 razmerini o'zimga oldim. Shimini qirqtirib, futbolkasiga bunaqa qilib tiktirib oldim, uzunroq bo'lsin deb, oldi va orqasi. Xohlasangiz, shunaqa qilsangiz ham bo'ladi. Kapshonli, judayam yaxshi. Mana, модный variantda. Xohlasangiz, ветровка sini boshqa narsalar bilan kiyishingiz mumkin. Shimini ham boshqa рубашка laringiz bilan ham kiyishingiz mumkin. Ветровка sini ham, futbolkasini ham kiyishingiz mumkin. Тройка qilib, chiroyli qilib o'zini ham kiyishingiz mumkin. Kutib qolaman sizlarni. Bu fasonimiz judayam chiroyli turadi. Cho'ntaklari bor. Shimida ham cho'ntagi bor. Ветровка sida ham ikki yonida cho'ntaklari bor. Shimi rezinkalik, orqasi rezinka, oldi замок li. Mana bu ветровка si ham полный замок. Bemalol qadab kiyib ko'rishingiz mumkin. Hozirgi havoga, mana bu yozgacha bemalol kiyasiz. Yozga ham kiysangiz bo'ladi. Chunki judayam yuqa materiali. Bemalol xarid qilishingiz mumkin. Uyda savdo qilyapman. Maydon Market, Orientir 93lik, telefon nomerim 547 84 78. Telefon qiling. Hamma tovarlarimni video обзор ini sekin qilib boryapman sizlar uchun. Jazline Iroda magazin sizlar uchun chiroyli tovarlarni video обзор ini qilyapti. Kelinglar, kutib qolaman hammalaringizni. Judayam yaxshi tovarlarimiz har xil fasonda bor. Bu fasondan o'zimga oldim. Chunki, nima deydi, спортивка o'zim любитель iman, yaxshi ko'raman judayam. Kenggina, shimi ham kenggina, hech qayerdan anaqa bilinmaydi, bemalolgina, uzungina. Ham futbolkasi ham kenggina, ХБ, ham ветровка si ham mazza, ham samolyotlarda yurishimga ham удобный. Mana bunaqa krossovka, кожаный oq krossovkadan ham o'zimga oldim bitta. Endi o'zimga подарка lar qilib yuboray dedimda. Sizlarga ham maslahat, mana bunaqa ro'molni ham o'zimga oldim Turkiyadan. Bu ro'moldan yo'q, endi zakaz qilsangiz, olib kelib beraman. Bu ro'molni fasonlari har xil, rangidan o'zimga olganman. Sizga ham agar kerak bo'lsa, zakaz qilasiz ro'molni, chunki ro'mol zakazga olib kelyapman. Mana bunaqa oq krossovkamizdan bor, oq krossovka, кожаный krossovkadan bor. 36, 37, 38, 39, 40 razmerlari bor, hamma razmeri bor. 39 bilan 38 razmeridan ikkitadan. Man 36 razmeridan bitta kiydim o'zimga. Ну, удобный, mazza qilib kiyasiz bu krossovkani ham.